Ayni kunda mehnat jamoalarida kasaba uyushmasining hisobot saylov konferensiyasi bo'lib o'tmoqda. Ochiqlik va shaffof tarzda tashkil etilgan konferensiyada o'tgan davr mobaynida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinmoqda. Mavzu doirasida muxbirimiz lavhasi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi o'rinbosari Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida mazkur korxonada olib borilayotgan istiqbolli loyihalar, ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishish maqsadida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisining birinchi o'rinbosari stansiyaga tashrif buyurdi. Dastavval Yashil makon umumiy loyihasi doirasida stansiyadagi energetik ustozlar bog'iga ko'chatlar ekildi. Shundan so'ng ishchi xodimlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar va kelgusidagi rejalar bilan yaqindan tanishildi. Navbatdagi manzil Shirin shahar yoshlar markazida esa Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi kasaba uyushmasi qo'mitasining hisobot saylov konferensiyasi bo'lib o'tdi. Kun tartibida o'rin olgan tashkiliy masalalar atroflicha ko'rib chiqildi. Konferensiyada o'tgan 5 yil davomida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilindi. So'zga chiqqanlar hisobot davrida xodimlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qilingan ishlarni alohida e'tirof etishdi. Ma'lumki, kasaba uyushmasi qo'mitasi xodimlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, salomatliklarini muhofaza qilish, munosib mehnat sharoitlari yaratilishiga erishish bilan bir qatorda ijtimoiy-siyosiy faolliklarni kuchaytirish kabi ishlarni ham olib boradi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining Sirdaryo viloyat kengashi tizimida 1388 boshlang'ich kasaba uyushmasi tashkiloti bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunga kelib 790 ta, ya'ni bu 60% ga yaqin boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlarida hisobot saylovlari bo'lib o'tdi. Kelgan delegatlar o'ziga munosib deb topgan shu qo'mita raisini sayladi, qolgan kun tartibidagi barcha masalalar yuzasidan o'zining taklif va fikrlarini bildirib o'tdi. Bo'lib o'tgan konferensiyada O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi, O'zbekiston energetika, neft gaz va geologiya xodimlari kasaba uyushmasi Respublika kengashi, O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi Sirdaryo viloyat kengashi, issiqlik elektr stansiyalari aksionerlik jamiyati birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasi mas'ullari hamda stansiya tarkibiy bo'linmalaridan saylangan 146 nafar delegat ishtirok etdi. 5 yillik hisobotni tingladik. Farzandlarimiz uchun dam olish maskanlariga uyushtirilgan har xil sport o'yinlari, ota-onalarimiz uchun salomlashtirish sanatoriylariga yuborilgan. Bundan tashqari shu ishlab ketgan faxriy xodimlarimiz, ishchilarimiz uchun mana shu bayramlarda borib hollardan xabar olishadi, har xil sovg'alar yoki oziq-ovqatlar bilan ta'minlab turishadi. Ishchi xodimlarimiz ziyoratgohlarga rejalashtirib kelamiz. Delegat sifatida 5 yillik faoliyatlarni qoniqarli deb baholayman. Konferensiya yakunida Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi kasaba uyushmasi qo'mitasining hisobot davridagi faoliyati qoniqarli deb baholandi. Ochiqlik va shaffof tarzda tashkil etilgan konferensiyada delegatlarning yashirin ovoz berish natijalariga ko'ra Musayeva Kamol Akbarjonovni Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi kasaba uyushmasi qo'mitasi raisi etib qayta saylandi. Xodimlarning ijtimoiy-iqtisodiy huquq manfaatlarini himoyalash borasida kelgusidagi ustuvor vazifalar ham belgilab olindi.